Assalomu alaykum, ahli YouTube, assalomu alaykum, ahli Buxoro va ahli Samarqand. Agar siz biznesmen bo'lsangiz, sizda birorta biznes reklama qilish kerak bo'lsa, mana shu obunachilarimizga foydasi tegadigan biznesingiz bo'lsa, xudo xolasi inshaalloh aprelda men Buxoroda, Samarqandda bo'laman, keyin Buxoroda bo'laman. Asosan Saidmurod davlati darsiga ketyapman. Shuni orasida taxminan 6-7 soatcha vaqtim bo'lyapti. Mana shu 6-7 soat vaqtimda bironta odam reklama zakaz qilmoqchi bo'lgan, ko'p odamlar murojaat qilishganda Samarqanddan, Buxorodan Oybekka reklama bersak, to'g'risini aytsam, borib kelishga vaqt juda ham katta, vaqt qimmatroq bo'lgan uchun ko'pchiligi bormasdi. Agar siz Buxorodan yoki Samarqanddan bo'lsangiz, mana shu nomer bilan bog'laninglar, reklama bermoqchi bo'lsangiz, mana shu Oybek Qosimov kanallarida, TikToklarda, Instagramlarda reklama bermoqchi bo'lsangiz, yozinglar, kelishamiz. Faqat bitta yoki ko'pi bilan ikkita odamning reklamasini qabul qila olaman. O'sha bo'sh vaqtimda samolyotda tushishimdan yoki samolyotga poyezdda bo'laman, tushib olasizlar. Kutib olasizlar, o'sha videolarni chiroyli qilib reklama qilib, mana shu Oybek Qosimov kanaliga qo'yib beramiz. Xudo xolasa balkim qisman razbor ham qilib berishimiz mumkin sizni biznesingizni, o'sha kamchilik, kamkoslarini plus murojaat qilinglar, xudo xolasa boraman. O'sha bitta yoki ikkita odamni qabul qilaman xolos. Ko'pi bilan ikkita, ikkitadan oshiq odamga vaqtim yetmaydi, ulgurmayman. Chunki borishim kerak, yana sirasi qaytishim kerak bo'ladi. Plus undan tashqari, xudo xolasa shogirdlarimiz ko'rayotgan bo'lsa, shogirdlarimdan planim bor, hech bo'lmasa kamida bir soat uchrashuv qilish. O'zimni onlayn kursda shogirdlarimdan sizlar bilan ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, kim reklama bermoqchi bo'lsa, nomerga murojaat qilinglar. Kelishamiz, gaplashamiz. Kim bilan zo'r qilsa, kimga qadriyatimizga to'g'ri kelgan reklama bo'lsa, borib biznesingizni Buxoro, Samarqanddagi biznesmenlarga reklama qilib beramiz. Zo'r.